Ha, ne kayfiyating yo'q? Shu desang, qishlog'imizga ketsammikan? Toshkentga nimagadir o'rgana olmayapman. Nega o'zi endi kelding? Qishlog'imizni, o'zimizni sodda odamlarni, dalalarni, mollarni sog'indim. Toshkentda puling bo'lmasa hech kim ekansan o'rtoq. O'zimni yomon his qilyapman bu yerda. Kiyimimni qara. Choponlarda, kalishlarda mazza qilib yurardik. Hozir esa kimgadir yoqish uchun qimmat kiyimlar kiyishga majbur bo'lib qoldim. Bir esdalikka rasmga tushaylik. Shu bilan qachon ko'raman seni? Hey! Yaxshi bo'lib qoldinglar. Yaxshi. Bir qildingiz endi, ha? Katta shaharlarda ham kichkina ko'ngilsizliklar bo'lib turadi. Men hozir kelaman. Bu narsa ichmaysizlarmi? Yo'q, rahmat. Burningiz yaxshi bo'lib qoldimi? Qorningiz yaxshi bo'lib qoldimi? Yaxshi. Sizni toshkentlik qiz deb chaqiraverib, ismingizni ham so'ramayapman. Dilya. Dilya. Chiroyli ism. Meniki esa Ahad. Tanishganimdan xursandman. Havo zo'r. Boshqa safar qayerda ko'rishib qolar ekanmiz? Siz bilan endi boshqa ko'rishmasak kerak. Sabab? Qishlog'imga ketyapman. Toshkent men uchun emas ekan. Montajmi? Hazillayam olasizda. Mayli, ko'rishguncha. Jonim, o'tgan safar sizga olgan gulimni bitta yaramas o'g'irlab ketibdi. Hozir gul olishga kelsam, qimmat ekan, pulim yetmayapti. Alo, alo. O'zi Toshkentga birinchi marta kelishi. Bobom beni qizlardan narsa olmagan, o'qitilgan bo'lishi mumkin deganlar.